Uydan ketganimga 10 yil bo'libdi. 10 yil qishlog'imdan yuribman uzoq. Men yurgan yo'llarda o'tlar unibdi, ko'mila bo'libdi men kezgan so'qmoq. Yoshlik chog'im edi, sho'xligim tutib, ismim o'ygan edim bitta terakka. U ham jarohatday kesibdi bitib, u ham yuksalibdi mensiz yuksakka. Buzilib bo'libdi allaqaysi dam hovli ortidagi omonat ko'prik. Bu yerda men bilgan odamlarning ham ba'zisi endi yo'q, ba'zisi tirik. Lekin qalbni bosdi nogoh bir sukut, nogoh bir hayajon ezdi dilimni. Umrim yo'llarimni bosmaganmi o't, xazon ko'mmaganmi hayot yo'limni? Yoshligim behuda o'tmadimikan, go'zal tuyg'ularim bormikan tirik? Nogahon buzilib ketmadimikan bironta yurakka men solgan ko'prik? Yillar umrimizga qilarmi shafqat? Biror ish bormikan aylagani yod? Qayta tiklash mumkin barchasin, faqat qayta tiklamagay o'chgan xotirot.